Dunyoda hamma yomon ko'rsin sizni. Agar Alloh yaxshi ko'rsa, bular yomon ko'rgani hech narsa emas. Birodar, jamiyatda ehtimol o'rningiz katta emasdir. Faqirdirsiz, quvvatingiz yo'qdir, husndormasdirsiz, ehtimol hech kim tanimas. Bir joyda borligingizni ham, yo'qligingizni ham odamlar ehtimol sezmas, ammo Alloh va payg'ambari yaxshi ko'rgan bo'lsa, birodar, ikki dunyoda saodatga erishishingiz aniq. Qiyomat kunida birodar podshohlar maqomida martabasida bo'lasiz. Bitta sharti bor. Alloh va Rasuli sizni yaxshi ko'rsa. Mayli odamlar qadrimizga yetmasa, mayli odamlar bilmasa bizni, muhimi Alloh yaxshi ko'rsin. Sen ana shunday yonimda ekaningda ko'zlaring menga kuch bag'ishlaydi. Ana o'shanda yengilmas ekanimni his qilaman. Va bundan ortig'ini xohlayman. Butun borlig'im seniki. Sen esa meni omadimsan, buni bilasan. Sen hayotim mazmunisan.